Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi o'tiladigan fanimiz nomi qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash va dastlabki qayta ishlash texnologiyasi, standartlashtirish metrologiyasi va sertifikatlash asoslari fanidan 2-chi ma'ruza darsimizni boshlaymiz. 2-chi mavzu don mahsulotlarini saqlash. Reja 1-chisi don tuzilishi va kimyoviy tarkibi. 2-chi rejamiz donning saqlanishining umumiy ta'rifi. 3-chi rejamiz don massasining sifatli saqlanish rejimi va usullari. Don tuzilishi va kimyoviy tarkibi. Bilamiz, O'zbekistonda donlarning yetishtirish bir mavsumiy bo'lganligi sababli donlarimizni yetishtirib, yil mobaynida aholiga yetkazib berish bizning oldimizga turgan ulkan vazifalardan biri hisoblanadi. Shu sababli donlarning tuzilishi va kimyoviy tarkibini o'rganish donning tuzilishiga ko'ra 3 asosiy qismdan iborat bo'ladi. Posti, endosperma va murtakdan iborat. Donlarning posti yupqa bo'lib, 4 qatlamdan 2 qatlami meva qobig'idir va 2 qatlami urug'li qobig'dan iborat. Donning vazni 81-84% endospermadan iborat bo'ladi. Don kimyoviy tarkibiga qarab 3 guruhga bo'linadi. Kraxmalga boy, oqsilga boy, moyga boy donlardan iborat bo'ladi. Kraxmalga boy donlarimiz boshoqli o'simlik donlari kiradi. Quruq modda hosili 70-80% uglevodlar bo'lib, ularning asosiy qismini kraxmal tashkil etadi. 10-16% oqsil va 2-5% yog' bo'ladi. Oqsilga boy dukkaklik o'simliklarimiz donlari tarkibida 25-30% oqsil, 60-65% uglevod, 2-4% yog'dan iborat. Yog'ga boy o'simlik urug'lari va mevalarini tarkibi o'rtacha 20-50% yog'lar va 20-40% oqsil bo'ladi. Soya, yeryong'oq, zig'ir, maxsar, paxta, chigit, kungaboqarlar shular turiga kiradi. Donning saqlanishining umumiy ta'rifi, donning fizik xossalari, zichligi, naturasi, to'kiluvchanligi, o'z-o'zidan saralanishi, g'ovayligi, gaz bug'larini sorbitsiya va assorbitsiya, issiq fizik va massa almashinuvi misol bo'ladi. Biz bilamiz, bug'doylarimizda assorbitsiya xususiyati o'ta kuchli hisoblanib, saqlanadigan bug'doylar yoki boshoqli o'sha donlarimizda saqlanayotganda o'ziga hidni jalb qilib olish o'ta kuchli hisoblanganligi uchun ularni saqlash omborlarida saqlashdan oldin turli xil ta'sir etuvchi omillardan, turli xil hidlardan uzoqroq joyda saqlashimizga to'g'ri keladi. Mana keyingi slaytimizda ko'rinib turibdi, donning tarkibidagi namlikka qarab quyidagicha farqlanadi. Bular: quruq donlarda 14%, o'rta quruq donlarda 14-15.5% ni tashkil etadi. Nam donlarda esa 15.5-17% ni tashkil etadi. Xol donlarda 17% ni tashkil etadi. Bilamiz, biz ko'proq quruq donlar 14%li donlarni qabul qilamiz. O'rta quruq donlarimiz namligi 15.5%li namligidagi bug'doylarimizni o'rta holatda qabul qilamiz. Don massasini saqlash uchun 3 usulga bo'linadi. Bular: don massasini quruq holatda saqlash, don massasini sovuq holatda saqlash, don massasini germetik saqlash. Don massasini quruq holatda saqlashga biz oldingi slaytimizda aytib o'tdik, bu 14%lik quruq miqdorda saqlanadi.
Keyingi slaytimizda yana batafsil tushuntirib o'tamiz. Don massasini quruq holatda saqlashda boshoqli donlar uchun 12-14% foiz tashkil qiladi. Shuni namlikni dukkaklik donlarda ham tavsiya etiladi. Don tarkibi turiga qarab, pishganligiga qarab, rangi, hidi, ko'rsatkichlariga qarab turli miqdorda o'rganiladi. Tajribalarda shuni ko'rsatib turibdiki, 14% da qabul qilingan donlarimiz elevatorlarda 1 yildan 3 yilgacha, omborlarimizda esa 1 yildan 5 yilgacha saqlash imkoniga ega bo'linyapti. Don massasi sovuq holatda saqlashda shimoliy hududlarda foydalaniladi. Sovuq holatda saqlanish 2 guruhga ajratiladi. Don massasining 10 gradusgacha saqlash, don massasining 0 gradusdan past haroratda saqlash. O'zbekiston sharoitida don sifatidagi ta'sir etuvchi asosiy omillarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, tuproq unumdorligi pastligi. Biz bilamiz, tuproq unumdorligi past bo'lsa, yetishtiradigan mahsulotlarimizning unumdorlik jihati pasayib ketadi. Shu sababli tuproq unumdorligi yaxshi holatda don mahsulotlarimizni ekish tavsiya etiladi. Yerning meliorativ holati yomonligi. Bilamiz, bu yomon holatda ham don mahsulotlarini ekish yaxshi natija bermaydi. Navni noto'g'ri tanlanishi. Yerning holatidan kelib chiqib navlar tavsiya etiladi. Bu etilgan tavsiyalar orqali donlar ekiladi va hosilni olinadi. Kalini o'g'itlarni qo'llanilishi. Kalili o'g'itlar me'yoridan ortiq yoki kam qo'llanganda yetishtiriladigan mahsulotlarimizga yetarli ta'sir ko'rsatmaydi. Havo harorati yuqori bo'lishi. Havo harorati yuqori bo'lganda yetishtirilgan mahsulotlarimizga kuchli ta'sir ko'rsatishi mumkin. Mutassil agrotexnik talablar buzilishi. Agrotexnik talablar buzilishi. Vaqtida yerlarga ishlov berilmasa, mahsulotlarimiz ekilgandan keyin yaxshi natijaga erisha olmaymiz. Begona o'tlar, kasalliklar va zararkunandalarga qarshi kurashish o'tkazilmasa, bu o'tkaziladigan, yetishtiriladigan mahsulotlarimizni nes nobud bo'lishiga o'ta qattiq ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ortiqcha yoki kam sug'orilish. Bu sug'orilishni ham o'ziga yarasha me'yori bor. Ko'p sug'orilgan bug'doylarimiz saqlashga yaroqsiz holatga keltirib qolishi ham mumkin. Ko'p sug'orilganda namlik miqdori ortib ketib, saqlash jarayonlari pasayish natijasiga erishish mumkin. Meliorasiyalik o'g'itlarga nisbatan o'g'itlash muddatlariga rioya qilish. O'g'itlash payti ham o'ziga yarasha belgilangan vaqtlarda amalga oshiriladi. Don saqlanadigan omborlar turlari. Don saqlanadigan omborlar turlari, bilamiz, omborlar vaqtinchalik omborlarga kelgan donlarimiz qo'yilishdan oldin vaqtinchalik omborlarda dezinfeksiya ishlari jarayonlari olib borilishi shart. Omborlarni dezinfeksiya qilinmasdan qo'yilsa, vaqtinchalik omborlarda turli xil kemiruvchilar, turli xil zararkunandalar donlarimizga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shu sababli vaqtinchalik kelingan donlar omborlarga qayta ishlanishga jo'natiladigan bo'lsa, elevatorlarda saqlanadi. Yo ko'proq vaqtga saqlanadigan bo'lsa, bularni maxsus omborlarda saqlanadi. Elevatorlarda saqlanadigan donlarimiz esa ko'proq elevatorlarda harakatga keltirilib turadi. Buni sababi donning qizish jarayoni tezlashib ketsa, donlarimizda mog'or bos holati yoki turli xil mitalar tushishi, hasharotlar bilan zararlanishiga sabab bo'ladi. Urug'li donlarimizni hech qachon elevatorda saqlanadigan elevatorlarda saqlanmaydi. Bularni asosan omborlarda saqlab, o'zini turli xil qopchalarida navi, turi, holatiga qarab turib,
maxsus qopchalarga qoplanib saqlanadi. Nazorat savollari, bilamiz hozirgi o'tilgan mavzularimizga oid savollar sizlarga berib o'tilgan. Birinchi savolimizga to'xtalib o'tsak, qishloq xo'jaligi o'simliklari urug'lari qaysi guruhga kiradi? Donning saqlashda oldingi qanday talablar qo'yiladi? Donning kimyoviy tarkibi o'zgarishi qanday omillarga bog'liq? Don saqlanadigan omborlar necha xilga bo'linadi? Bularni sizlar bu ma'ruzani o'qish davomida bu savollarga to'liq javob olasizlar degan umiddaman. Biz bu saqlash texnologik jarayonlari biz ko'proq qayta ishlash sohasida ishlaganligimiz sababli qayta ishlash jarayonlari donlarni saqlashda ham ko'p texnologik uskuna va mashinalardan foydalanamiz. Shu sababli ularni to'g'ri tashkil etib ishlash jarayonlarini to'g'ri yo'lga qo'ysak, biz bu yetishtirilgan bug'doy donlarimiz, barcha donlarimizni yil mobaynida aholiga non va non mahsulotlarini yetishtirib berish uchun yetarlicha o'rgangan bo'lamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kerakli savollar bo'lsa, ekranimizda telefon nomerlari bor yoki Telegram saytlaridan foydalanishlaringiz mumkin.